Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, aholi dasturxoniga arzon va sifatli meva-sabzavot mahsulotlarini yetkazib berish borasida Qashqadaryo viloyatida ham keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu borada qishloq xo'jalik yerlaridan hamda tomorqadan samarali foydalanish o'zining ijobiy samaralarini bermoqda. G'alladan bo'shagan maydonlarning ehtiyojmand aholiga bo'lib berilishi, bog' qator oralarga ekinlar ekilishi, yangi yerlarning o'zlashtirilishi imkoniyatlarni kengaytirmoqda. Shu bois bugun bozorlarimiz to'kin sochin. Ayniqsa issiqxonachilikning rivojlangani qishin yozin dasturxonlarimizning meva sabzavot bilan serob bo'lishiga xizmat qilmoqda. Birgina Shahrisabz tumanida ayni vaqtda tadbirkorlar tomonidan va aholi tomorqalarida 40 gektarga yaqin issiqxonalar tashkil etilgan. Ularda pomidor, bodring, bulg'or qalampiri, limon va boshqa sitrus mevalari yetishtiriladi. Nafaqat ichki bozorga, chet davlatlarga ham eksport qilinmoqda. Bir yilda 3 martagacha hosil olinib, 4000 tonnagacha mahsulot aholi dasturxoniga yetkazib berilmoqda. Tadbirkor Baxtiyor Xo'jayev yangi qishloq mahallasidagi qarovsiz 10 gektar yer maydonini o'zlashtirib, shuning 4,5 gektarini daromad manbayiga aylantirdi. O'tgan yilning noyabr oyida ekilgan pomidor ko'chatlari bugun hosilga kirdi. Eksportbop pomidor bozorga tayyor bo'ldi. Hozirgacha 20 tonnadan ortiq mahsulot ichki bozorga chiqarildi. Qarovsiz ishlov berilmagan yer edi. Bunga ishlov berdik, ko'chat ekdik. İşçi urun yarattık, 40 tane aşık. Ayolla işleydi. Maksadımız kilas ilgi, yani bundan hem kubra hasılamak için bize. Şimdi rica kıptırımız turistanla hasılamak için bize. Asosan Rusya devleti hem de Kazakistan devleti bile şartlama kılınken. Gilgüs yıl ıskana kin getirip, maksulatını, misal için tonlasını yani hem kubra yatırmak için bize, 8 tonla aşırmak için bize. Cami 110 tane ortak işçi urun yaratmak için bize. Bundan tashqari 3000 tub limon ko'chatlari ham parvarish qilinmoqda. Tomchilatib sug'orish tizimining yo'lga qo'yilgani suvni iqtisod qilishdan tashqari hosildorlikni oshirishda ham muhim ahamiyat kasb etmoqda. Asosan chinto va alamina navlarini yetishtiramiz. Bu nav asosan eksport qilish uchun qattiqligi, sifatligi ham qizilligi jihatdan Rossiya davlatiga yetkazib beriladi. 4 gektar yerimizga har gektariga 20 mingtadan nihol ekilgan, 4 gektar yerga 80 mingta jami nihol ekilgan. Niholni biz o'zimiz yetishtiramiz. O'sha urug' tashlash jarayonidan boshlab to uni oxirigacha hammasini o'zimiz yetishtiramiz. Issiqxona tashkil etilishi bilan 20 ta doimiy ish o'rni yaratildi. Bozorbop sifatli mahsulot yetishtirish maqsadida o'simliklar karantini va himoyasi viloyat boshqarmasi inspektorlari bilan hamkorlikda ishlarning tashkil qilinayotgani yaxshi samara bermoqda. Kasallik va zararkunandalardan o'simlikni asrash bo'yicha kerakli tavsiyalar berib borilmoqda. Tadbirkorimiz pomidor ekib, respublika ichki bozoriga hamda qo'shni davlatlarga eksport qilishga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Mana bu issiqxonaga ekilgan pomidor nihollarini biz urug'idan to hosil pishib yetilib eksportga bo'lguncha jarayonni nazorat qilib hamkorlikda ishlayapmiz. Zararkunanda va kasalliklardan saqlab ularni to eksportgacha toza mahsulot va bozorga mahsulot yetkazib berishgacha biz xizmat qilamiz. Hozir pishib yetilish arafasida turibdi. Markaziy karantin laboratoriyalariga mahsulotdan namunalar jo'natib, ekspertiza xulosalarini oldik. 10-15 kunda ekspertga chiqarishga tayyor mahsulotlar bor. Shu mahallada istiqomat qiluvchi Nargiza Ochilova 4,5 gektarni obod qilib, issiqxona bunyod qildi. Buning uchun 5,5 milliard so'm bank kreditdan foydalandi. Ayni paytda issiqxonada 4000 dan ortiq limon ko'chatlari parvarish qilinyapti. Ekin oraliqlarga o'tgan yili bodring ekilib, 100 million so'm daromad ko'rildi. Joriy yil ham bodring ekish uchun ko'chatlar tayyorlanmoqda. Bizning Shahrisabz tumanimizda 26 gektar issiqxonalar mavjud. Shulardan 16 gektari ya limon ekilgan. Hozir mana shu ko'rib turgan limonlarimizga har bir gektariga 1100 tadan shaxmat uslubiga limon ekkanmiz. Bu yil mana 3-chi yil limonlarimiz gullab, bitta-bitta meva qilgan. Shahrisabz tumani o'simliklar karantini va himoyasi agentligi davlat inspektorlari tuproqdan to bozorgacha yo tuproqdan eksportgacha bo'lgan fitosanitariya holatini tekshirib turamiz, nazorat qilib turamiz. Bu degani mana shu tuproqda biz tekshirib, uning tarkibidagi qancha kaliy, qancha azotli, qancha fosforli o'g'itlar borligini agar kerak bo'lsa, biz o'zimizda agrokimyo stansiyalarimiz bor, o'sha yerga jo'natamiz.
u tahlil qilib jo'natadi. Qancha azot o'g'it berishimiz kerak, qancha fosforli o'g'it berishimiz kerak, qancha kaliyli o'g'itli berishimiz kerak, o'shanga qarab tavsiya beramiz tadbirkorga. Undan keyin tuproqqa ekilayotgan har bitta urug'ni uni ham biz nazoratga olamiz. Tavsiya beramiz. Mana shu urug'ni eksang, mana shunday bo'ladi. Mana shuncha hosil beradi. Keyin tuproqdan unib chiqqan pomidor bo'ladimi, bodring bo'ladimi, sitrus meva bo'ladimi, limon bo'ladimi, mandarin bo'ladimi, hammasini biz fitosanitariya holatini tekshirib turamiz. Buni kasalliklari, zarar kunandalarini hammasini ko'rib, tadbirkorga tavsiya beramiz. Kish hududida fermer Jamshid Saidov tomonidan eski bog' o'rnida yangi bog' barpo etildi. Bog'ga to'rt xildagi sara olma navlari ekildi. Ayni paytda olma ko'chatlari baravj rivojlanmoqda. Nihol oraliqlarga 2 yildan buyon to'son bosi ekinlari, jumladan piyoz, sarimsoq piyoz va ko'katlar ekib, ham daromad ko'ryapti, ham ichki bozorning to'kinligiga hissa qo'shmoqda. 20 yildan beri biz bog'dorchilik bilan shug'ullanamiz. Bog'imga hozir jeremi, semerinka, golden hammasidan ekilgan. Bu olmalarimiz chiran, suvlik, shu bozorbob. Shuning uchun shu navlardan ikkamiz o'zimiz qarab. Necha yilda hosilga kiradi? 3 yilga kiradi. Har bir daraxt qancha hosil berishi mumkin? Endi bu olmalar 200 kilogacha beradi. Oraliq ekin ekkan mahsulotlarimizni, olma ko'chatlarimizni zarar kunanda va kasalliklarni oldini olish uchun karantin xizmatidan foydalanamiz. Ular kelib sizlarga maslahat beradilar, maslahatlarga amal qilib parvarish qilamiz. Yana bir e'tiborli jihati vohada gulkaram, brokoli karami, bulg'or qalampiri, oshqovoq singari polis mahsulotlari tomorqalardan tortib, fermer xo'jaliklarida keng dalalarda yetishtirilmoqda. Bu mahsulotlarni qayta ishlash, qadoqlash borasida ham loyihalar amalga oshirilmoqda. Xususan Darmon Farm xususiy ishlab chiqarish korxonasi tomonidan oyiga 270 tonna shokoladda muzlatilgan meva, polis, sabzavot mahsulotlari xorij davlatlariga eksport qilindi. Korxonaning 3000 tonna sig'imga ega sovutish va shok holatda muzlatgich ombori mavjud bo'lib, meva va sabzavot mahsulotlari qayta ishlanadi. Muzlatilgan holda qadoqlanib, eksportga yo'naltiriladi. Korxonada 50 nafar fuqaro doimiy ish bilan band, 50 nafar xotin-qiz esa mavsumiy ishlarga jalb etilgan. Yana bir e'tiborli jihati korxonaning 200 gektarlik bog'i ham bo'lib, olma, olxo'ri, anor, gilos o'rigi yetishtiriladi va ular korxonaning o'zida qayta ishlanib, meva sharbati va bolalar butqasi ishlab chiqariladi. Bizning korxonamiz meva sabzavotni qayta ishlashga ixtisoslashgan bo'lib, olma sharbatini asosan qayta ishlaymiz. Bolalar oziqasini ishlab chiqaramiz. Bizda olma sharbatimiz yiliga 5000 tonna, bolalar oziqasi esa yiliga 15 ming tonna qayta ishlab chiqaramiz. Asosiy ichki bozorimizga yetkazib beramiz, bog'chalarga, sharbatlarimiz ham ichki bozorga. Bundan tashqari bizda muzlatgichimiz bor, 3000 tonna sig'imi. Yiliga hozirda 3000 tonnadan oshiq mahsulot eksport qilyapmiz. Nisholik Alisher To'chiyev yo'l chetidagi qarovsiz yotgan 1 gektarlik yerni obod qilib, daromad manbayiga aylantirdi. Issiqxona qurib, bodring, pomidor, bulg'or qalampiri ekib ham daromad topa boshladi. Ham ichki bozorning to'kinligini ta'minlashga hissasini qo'shmoqda. Har yili 80 tonna pomidor, 80 tonna bodring va 15 tonna bulg'or qalampirini bozorga yetkazib beradi. 2 qavatli termiz usulidagi issiqxonada ko'mir bilan isitish tizimi yo'lga qo'yilgan. Shu bois qishning sovuq kunlarida ham issiqxonada mutadil havoni saqlab turish imkoniyati yaratilgan. Bundan tashqari tomchilatib sug'orish usuli hosildorligini oshirishga xizmat qilmoqda. E'tiborli jihati issiqxona qishin yozin bo'sh turmaydi, daromad beradi. Dastlab buni hovlimizga 4 soatdan o'zim boshlaganman, o'zimni uyimda. 10 soatga 20 soatga ko'paytirib, bugungi kunga 1 gektarga yetkazdik. Mana ko'rib turganlaringizda bodring ekkanmiz. Bu bodringimizni 25 yanvarga ekkandik. Nasib bo'lsa mana bayram oldi dasturxonimizga mahsulotlarimiz chiqaramiz. Bodring, pomidorlarimiz ham bor, bulg'or qalampirlarimiz bor. Ular ham nasib bo'lsa bir 20 kun bir oylarda terishni boshlaymiz. Mana ko'chatlarni ko'ryapmiz, bir tekisda o'nib chiqqan. Buni sir sinoati nimada? Hamma ham issiqxona bilan shug'ullanolmaydi. Hamma ham mana shunday yuqori natijaga yoki mana shunday hosildorlikka erisha olmaydi. Buni o'ziga xos sirlari bormi? Shunday. Birinchi navbatda buni nav tanlashda adashmaslik kerak. Mana bu qishda ekiladigan navba, yozda issiqqa chidamli navba, bahorgi navba, qishga issiqqa, qishga mana shu sovuqqa chidamli navlardan ekish kerak. Vaqtida o'zining dorilari bor.
Hazır günge her kıl gerbesiyet, naka azıqa dağırlar, dağırlarını verip, ıstıqılıkını bir arada uçlap tursayız, haşaradlarına karşı dağırlarını sevip tursayız, yakışık oladı. Bundan tashqari ishbilarmon tadbirkor poliz va sabzavot ekinlarining ko'chatlarini yetishtirishni ham yo'lga qo'ydi. Bu ham daromadni oshirishga xizmat qilmoqda. Har yili 400-500 mingdan oshiq pomidor, bodring, bulg'or, qalampiri, baqlajon ko'chatlarini yetishtirib, aholiga va tadbirkorlarga yetkazib bermoqda. Issiqxonada 4-5 xildagi mahsulot yetishtirar ekansiz. Bular navbat-navbat ekiladimi? Bir-birini o'rniga ekiladimi yoki baravariga ekasizmi? Yo'q, baravariga ham ekiladi. Biz yerda bo'sh qo'ymaymiz. 3 shu bir yerdan 2 marta, 3 martagacha hosil olamiz. Mana istilmaydigan joylarimizga qishki 90 baz usulda ko'katlar ekamiz. Bu 3-chi hosilimiz bo'ladi. Yana erta bahorda pomidor, bodring, kuzgi ham pomidor, bodring ekib, qishki 90 bazdagi ko'katlar yetishtirib olamiz. Mana siz ko'chatchilik bilan ham shug'ullanar ekansiz. Ko'chatchilik qiyin murakkab kasb, lekin serdaromad ham. Buni vaqtida o'zini urug'ini xushyor bo'lib, urug'ini dorilangan urug'lari bo'ladi. Teplisanik F1 yashik ekamiz dastlab. Yashikka 18 kun 20 kun turadi, keyin stakanga o'tkazamiz. Pomidorimiz 45 kun 50 kunda taq bo'ladi. Bodringimizni birdan stakanga urug'ini ishlatib tashlaymiz, 20 kun 25 kunda taq bo'ladi. Bulg'or qalampiri ham 60 kunda taq bo'ladi. Uni ham oldin yashikka ekib, keyin stakanga o'tkazamiz. Ikki etap ekiladi. Bir yilda 200 million so'm sof foyda ko'rar ekansiz. Bu pullarni nimaga ishlatyapsiz? Pullarni endi xonamizni o'zimizni tarmog'imizni kengaytiryapmiz. Qolaversa, mana shu to'ylar qilyapmiz, mashina olamiz, daromadimizdan qizimni o'qishga kiritdim, kontrakt to'lov asosida o'qityapmiz. Bundan tashqari o'g'illarimni ham qo'shimcha darslarga qatnatib, mana shunday yaxshi kunlarga foydalarimizni ishlatyapmiz. Issiqxonada bugungi kunda 4 nafar doimiy, 12 nafar mavsumiy ishchi mehnat qiladi. Ayni paytda bu yerda ish qizg'in, tayyor ko'chatlarni xaridorlarning o'zlari kelib olib ketishmoqda. Usta tomorqachi esa ularga o'z maslahatini ham ayamayapti. Men Qarshi tumani Mustaqillik mahallasida yashayman. O'zim felcher bo'lib ishlayman. Qo'shimcha daromad olish maqsadida 8 sotik issiqxona qurdik. Men to'ychib olishar ekan maslahatlarimni, menki bodring yetishtirishni maqsad qilganmiz. Ko'chatlarni menki olib, men bugundan ekishni boshladik. Fantina navini maslahat berib, o'shani ekishni tavsiya qildi. Maqsadimiz shu oilamiz uchun qo'shimcha daromad olish. Muhtaram prezidentimiz mana shu 2024 yil 12 fevralda qishloq xo'jaligi barcha sohalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdilar. Shundan tomorqa bo'yicha ham katta e'tibor berdilar-da. Albatta, bu tomorqadan 2-3 marta hosil olish bo'yicha har bir tuman va mahallalar kesimida manzilli ro'yxatlar tasdiqlanib, o'sha ijrosi bo'yicha qaratildi-da. Bundan tashqari mana shu dehqon xo'jaliklari, fermerlar bo'yicha ham bir qator topshiriqlar berdilar. Shu bo'yicha tomorqa bo'yicha bizni respublika ishchi guruhi tashkil qilinib, har bir viloyatda tumanbay va mahallabay, xonadonbay tegishli mana shu yettilik bilan birga ishlab, aholi xonadonlaridan yuqori hosil olish. Ularda o'sha aholi gavjum mahallalarda kichik hajmli sovutgichlar, dala do'konlari qurish bo'yicha manzilli dasturlar tasdiqlanib, uning uchun kengash huzuridagi jamg'armadan 3 yilga 6 oy imtiyozli bilan 18% kredit mablag'lari ajratish ko'zda tutilgan. Albatta, mana shu dala do'konlarini qurishdan maqsadimiz aholiga kafolatlangan sifatli urug' ko'chatlar va mineral o'g'itlar bilan ta'minlash. Undan tashqari mana shu aholi tomorqasida yetishtirilgan mahsulotni qishda narx-navon barqarorligini ta'minlash maqsadida 10 tonnadan 50 tonnagacha bo'lgan kichik hajmli sotgichlar va o'sha mahsulotni qayta ishlovchi mini quritishlar tashkil qilinadi. Uni mana shu birgina Qashqadaryo viloyatida bu yilda o'zida 40 ta dala do'kon qurishni rejalashtirilgan. Undan tashqari 60 ta kichik hajmli muzlatgich va 50 ta quritish uskunalari olib kelib, aholi xonadonlariga yetkazish ko'zda tutilgan. Tumandagi Paxtazor mahallasida foydalanilmay turgan 15 gektar yer tijorat banki tomonidan obod qilinib, 30 ta issiqxona barpo etildi. 50 sotiqdan tashabbuskor tadbirkorlarga ajratib berildi. Elbek Pirmamatov ham otasi bilan birga o'tgan yili 50 sotiqlik issiqxonani olib, tomchilatib sug'orish tizimini yo'lga qo'yishdi. 550 tup limon ko'chati ekishdi. Ekin oraliqlarga esa pomidor ko'chatini o'tqazdi. Bugun bexato o'nib chiqqan ko'chatlar baravj rivojlanmoqda. Yana bir muhim jihati 3 qavatli termos hamda bir qavatli duga usuli isitish tizimiga ham ehtiyoj qoldirmadi. O'g'lim bilan birga biz olmadik, pomidor ko'chatlar ekib, qator oraliq ekin sifatida aslida o'zi birga limonlar ekilgan. 2 yoshli limonlar ekkanmiz. Yana kelda nasib bo'lsa limonlarimiz hosil kira boshlaydi. O'shangacha mana unumli foydalanish uchun qator oraliq ekin sifatida pomidorlar ekkanmiz. Alaminiy sorti birinchidan juda transportirovkaga mos.
ekin güzel tamamen şıran kıpkızıl bulan. Iskonamızda kömürümle kızışken masaştırılgen. Bu yıl bize lekin şu kömürden faydalanmalıydı. Hazır kuş kabahatli termos kıldı. Törtüncü kabahat sıfatı ben duge kılıpam yok. Mukabil istismizden faydalandı. Lekin uzunun faydasını verdi. Kuşatlarımızda buran tam talafat görmeyeyim. Ama kıştan soğudan asrap çıldı. Yakış bulamış. Nasıl olsa tez güldü, bana az güldü boşladı, buradan çikistleri. Uzağımla iki ödü şey yapış, hazır kestim. Olamız nasıl bu zaman. Şimdi hazır 50 sütücü odan bize 40-45 tondan bulacağımız bu. Daramatımız gitmiyor. Önce 350 milyon bol kısa kere. Bugün odamlar yaxshi yashashga, mehnat qilishga, daromad topishga harakat qilyapti. Chunki qo'llab-quvvatlash, yaratib berilayotgan imkoniyatlar ularni ruhlantirmoqda. Orzu-niyatlar va havas bilan yashashga o'rgatayapti. Issiqxona va tomorqalarda yetishtirilayotgan meva-sabzavotlar esa dasturxonlarning to'kinligiga, bozorlardagi narx-navoning barqaror bo'lishiga xizmat qilmoqda.